Davom etamiz. Aholini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash dolzarb vazifa sanaladi. Shu bois hududlarda bu borada zarur chora-tadbirlar olib borilmoqda. Hozirgi lavhamiz mazkur yo'nalishda Xorazm viloyatida amalga oshirilayotgan ishlar haqida. So'nggi yillarda yurtimizda suvdan oqilona foydalanish, uning sifati va xavfsizligini ta'minlash borasida keng qamrovli ishlar amalda bajarildi. Suv resurslarini boshqarish bo'yicha aniq tizim yaratildi. Aholi va iqtisodiyot tarmoqlarining xavfsiz hamda sifatli suv resursiga bo'lgan ehtiyojini qondirish borasida Xorazm viloyatida tegishli dasturlar doirasida chora-tadbirlar olib borilmoqda. Bular hisobiga hozirda viloyatda aholi korxona tashkilotlarining markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlanganligi darajasi 91.8% ni tashkil etmoqda. 8.2% aholi alternativ ichimlik suv manbalaridan foydalanadi. Markazlashgan oqova suv bilan ta'minlanganlik darajasi esa 8.6% ga yetgan. Markazlashgan ichimlik suv tarmoqlarini 2025-2026 yillar kuz-qish mavsumiga tayyorlash bo'yicha chora-tadbir ishlab chiqilib, ushbu belgilangan chora-tadbirlar doirasida ichimlik suv tarmoqlarini mukammal va joriy ta'minlash bo'yicha jami 16,4 kilometr tarmoq va 48 ta nasos uskunalari ta'minlash ishlari amalga oshirildi. Natijada 4 ta mahallalar hududida 5000 nafar aholi ilk bor ichimlik suv bilan ta'minlanib, 5 ta mahalla hududlarida yashovchi 11,000 nafar aholini esa ichimlik suv ta'minoti yaxshilandi. Xo'sh, viloyat aholisining ichimlik suvga bo'lgan talabini to'liq ta'minlash maqsadida sohada qanday loyihalarni yo'lga qo'yish reja qilingan? Islom taraqqiyot banki va OPEC xalqaro taraqqiyot jamg'armasi ishtirokida qishloq joylarini barqaror rivojlantirish loyihasini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorga asosan 23 ta obyektlarda 153,5 kilometr ichimlik suv tarmoqlari va bitta ichimlik suv taqsimlash inshooti qurish va rekonstruksiya qilish amalga oshirilmoqda. Bundan tashqari, Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki ishtirokida 2025-2028 yillar qiymati 150 million dollar bo'lgan ikkita loyihalarda 220 kilometr oqova suv tarmoqlarini qurish, Urganch, Xiva, Tuproqqala tumanlarida va Gullan tumani markazida jami 4 ta oqova suv tozalash inshootlarini yangidan qurish bo'yicha pudratchi tashkilotlar aniqlanib, qurilish ishlari boshlash arafasida. Shu o'rinda ma'lumot joriy yil yakuni bilan viloyatdagi 4 ta mahalla fuqarolar yig'ini hududlarida aholi xonadonlarini ilk bor toza ichimlik suv bilan ta'minlashga erishildi. Hududlarda ichimlik suv quvurlarini ta'mirlash, aholiga uzluksiz ichimlik suv yetkazib berish borasidagi amaliy ishlar esa davom etmoqda.